Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tashabbusi bilan sog'lom oila, sog'lom jamiyat shiori ostida namunali oila ko'rik tanlovi tashkil etildi. Ushbu ko'rik tanlovida Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda uning hududiy sohaviy yo'nalishlarida xizmat qilib kelayotgan namunali 22 nafar oila sohiblari, oila a'zolari bilan ishtirok etishdi. Tanlovning Qoraqalpog'iston Respublikasi bosqichida ishtirokchilar 3 shart bo'yicha bellashdi. Shartlar ularning har tomonlama bilim va zukkoliklarini sinovdan o'tkazdi. Мне бүгін ішкі істер министрлігі тарапынан шүкір министрлігі батырған үлгілі шаңырақ көрік таңдауына қатынасып жатырмыз. Бұл көрік таңдауда аяқ ойын, қосық айту талантларымызды көрсетіп, белгілі бір орынларды иеленіп деген ниеттеміз. Һәм бұл көрік таңдаудың біздерде, семьямызда, балашамыздың тәрбиемізде үлкен рөл ойнайды. Бұл көрік таңдауда қатынасып жатқаныма қуаныштымын. Көрік таңдауға қатынасушыларына алғыс тілеймін. Ko'rik tanlovining yakuniy natijalariga ko'ra, birinchi o'ringa Taxtako'pir tumani ichki ishlar bo'limi xodimi loyiq deb topildi. O'zbekiston Respublikasi bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. G'oliblar esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi.